Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzu behning zararli tomoni. Behi o'zining shifobaxsh xususiyatlari bilan bir qatorda ba'zi zararli xususiyatlarga ham ega. Uning mevasi va urug'i birliktiruvchi va mustahkamlovchi faolligi bilan ajralib turadi. Kalit va oshqozon yarasi bor kishilarda behi ichak va yumshoq qobiqda tiqilma va spazmani yuzaga keltirishi mumkin. Shuningdek, plevrit va qabziyatda behi iste'mol qilmaslik lozim bo'ladi. Mevasi mayda tuk bilan qoplangani sababli, po'sti artilmasdan iste'mol qilinganda ovoz pardalariga va qalqonga zararli bo'lib, kishini yo'taltirib, tomoqda ko'ngilsizlik uyg'otadi. Shu sababdan artilmagan yangi behini notiqlik bilan bog'liq kasb egalari iste'mol qilishdan tiyilishi tavsiya etiladi.